Andijon taraqqiyot nodavlat ta'lim muassasasi yurtimiz mustaqilligining 25 yilligi munosabati bilan 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan andijonliklarga o'zining navbatdagi yangi filialini taqdim etadi. Andijon shahridagi Mashrab ko'chasida joylashgan filial endilikda barchani ilm-fan dunyosini zabt etishga chorlab qoladi. Yangi filialda ingliz tili, rus, koreys, xitoy tillari, ona tili va adabiyot, biologiya, ximiya, matematika, tarix fanlari, maktabgacha ta'lim, abituriyentlarni o'qishga tayyorlash, kompyuter kurslari, TOEFL, IELTS, GMAT, GRE kurslari, ingliz tili o'qituvchilari uchun CIFR kurslari hamda ishchi xodimlar uchun ingliz tili mashg'ulotlarini malakali mutaxassislar olib boradilar. Filialda shuningdek yozgi ingliz lageri ham tashkil etildi. Manzil Andijon shahri Mashrab ko'chasi 19A uy, Mo'ljal 3-chi kichik daha gimnastika zali yonida. Telefonlar 226 10 78, 228 11 21, 226 10 61, 228 16 66, 226 10 78.